Assalomu alaykum, aziz YouTube muxlislari, aziz mani obunachilarim. Mani endi ko'rib turgan kanalim mehmonlari. Endi ko'rib turgan bo'lsanglar, подписка ni bosib qo'yinglar, chiroyli qilib kommentariyani yozib ketasizlar. Bugun biz Namangan shahar, Nurobod, qirg'iz bazadamiz. Endi shu yerga keldik. Agar o'tgan yilgi videolarimizni ham ko'rgan bo'lsanglar, yana video qilib olishga keldik. Hozir mana bedanalarni ko'rsatamiz. Baxtiyor akam, o'sha o'tgan yildagi Baxtiyor akamiz endi bu safargisida 21 mingta bedana jo'jasini tashlabdilar. Endi bu yerda hozir sizlarga aytib o'tadiganlarimiz go'shtlari, mana морозилка da go'shtlarini solib qo'yishibdi. Mana operatorimiz ko'rsatishi mumkin. Xo'p. Bular так 55 mingdan 70 minggacha go'shtlar bor ekan, grammiga qarab ekan endi bular. Xo'p, keyin jo'jalari bor ekan. Jo'jalari bir oylik qilib berishar ekan. 15 ming so'mdan. Endi объем qancha ko'tarilsa, 1-2 ming so'm tushib berishar ekan. Mani nomimdan kelsanglar, chiroyli narx qilib berishar ekan. Xo'p. Faqat makiyon, xo'roz aralashsiz, xo'roz mo'roz bo'lmas ekan. Faqat makiyondan qilib berishar ekan. Endi hozir biz ichkariga kiramiz. Baxtiyor akam o'zlarini suhbatga olib, o'zlari bilan bafurja gaplashamiz. Undan oldin sizlar chiroyli qilib layk bosib, kommentariy ham bosib qo'yinglar. Ketdik. Qani, bo'lmasa kelamiz. Shipertagi bag'roq. Assalomu alaykum. Va alaykum. Baxtiyor aka, charchamadingizmi? Sizmisizlar? Rahmat. Xo'p, obunachilarimiz bilan so'rashib qo'yishingizni ko'rib qolamiz. Yana bir bor hammaniga. Xo'p, mana Baxtiyor akamiz o'tgan yildigida 14 mingta bedana tashlagandilar. Bu yilgida 21 mingtami? Ha, 21 mingta. 21. Xo'p, operatorimiz joylashib oladi. Aka, nima qilyapsiz hozir? Bedana Yashiklarga olib xo'rozlarni qo'yibsiz. Xo'rozlarni ajratyapsiz. Ajratdik. Necha kunlik bo'ldi, aka, bular? 12 kunlik bo'ldi. 12 kunlik. Bu yerda 100% xo'rozni ajratib chiqib ketyapti. Qo'lda ketdi. U yoqda makiyoni qilyapti. Makiyoni qilyapti. Sizni oldin men aytib qo'ydim obunachilarga narx navosini 15 ming so'mdan, to'g'rimi? Agar mani nomimdan kelsa, necha puldan qilib berasiz? Chiroyli narx qilib berasizmi? 1000 so'mdan tushib beraman. 1000 so'mdan tushib berasiz. 1,5 ming so'mdan tushib beraman. 1,5 ming so'mdan tushib berasiz. Agar объем qilsa, 13 mingdan bob barakami? Baraka. Объем ga 10 mingta, 12 mingta olsa, chiqadi. O'shanchasini olaman desa, 13 mingdan qilib beraman. Bo'ldi. Mani nomimdan kelsanglar, 12 ming, 10 mingta oladigan bo'lsanglar, 13 ming so'mdan bob baraka bo'ldi mana. Kelaverasizlar, mana pastdagi nomerlarga telefon Bir oyda qilasizlar. bilan tayyorlab beramiz. Bir oylik qilib berishadi. Oy ichida tayyor bo'ladi. Hozir buni 12 kunlik dedingiz? Ha, xo'rozlarni. Mana operator, yaqinroq kelamiz. 12 kunlik. Men sizlarga agar mani eski obunachilarim bor, ko'rgan bo'lsanglar, 14 kunlikda ajratardim. Akam mandan ham o'tib ketdilar. 12 kunda ajratyaptilar. 5-da tashalganda. Bugun sizlar Bugun 5-da tashlagansiz, a? Ha. Sababi nimadan? Sababi yaxshi boqilgandan. Mana bedana tetik, patlari ham, mana dumlari ham чётко chiqib turibdi. Aniq tiniq ajraganligi mana men sizlarga o'rgatganimdek, mana yaqinroq olib kelaman. Mana ko'rasizlar, tomog'ini tagidan urib olaverasizlar. Xo'p, endi aka, mumkin bo'lsa ichkariga kira olamizmi? Bemalol. Operator, ketdik. Boshlang unda, aka. Oh, xirmonga baraka mana. Xirmonga baraka. Mana bedana. Mana bedanani shunaqa boqadi. Yapon manjur bedanasi. Turkdan hech. Крупный partiya mana. Sekin o'sha atrofdagi Турецкий deydiganda zavod. Турецкий zavod, Katta katta qiladi, ha. Турецкий zavoddan. Xo'p, aka, hozir 21 mingta tashladingiz, a? Ha. Qiynalmadingizmi? Yo'q. Boqishga? Потеря unaqa katta bo'lmadimi? Yo'q, o'limi ham вообще zo'r. Oldingidan ham kam. O'lim kam. Ha, chiqqan bo'lsa 200 ta yo 300 ta chiqdi xolos. 21 mingtadan, a? Ha, 21 ming. Xo'p, graduslarini necha ushladingiz endi bularni? Joylashib olaveramiz. 25. Boshda 45 ushlandi. 3 kun. 3 kun. Keyin ag'i so'tib boriladi-da, bir xilda. Endi menda hozir menga tashlab bergan videongiz bor, ana bir kunlik endi ochilgan. O'shani o'sha 45 gradus bo'ladi. Ha, o'shani hozir mana qo'yib ketaman, mana ko'rasizlar, mana kichkina ekranchada ko'rayotgan bo'lsanglar, bir kunlik doda bilan tashlayotgan videolarni mana ko'rib turgan bo'lsanglar, o'sha bir kunlik payt edi. Manga tashlab beruvdilar. Endi hozir mana o'sha kunga 12 kun bo'libdi. 12 kunlik, lekin bedana. Peki, o'sha zo'r. Zo'rda bu. Ajrab olgan xo'rozligi ham. Xo'roz makyonlari ajrab bo'libdi. Mana bittasi qo'limdagi xo'roz, mana bittasi makyon ekan mana. Bemalol заказ qilaverasizlar. Xo'p, aka, Mana shu kerak bo'lsa, tayyorlab beramiz. Qiynalmadim deyapsiz. Birinchi kundan nima berdingiz? Start degan yemmi bitdi, hozirgacha bitdi. Hozir kungacha. Hozirgacha start yemingda. Ha, Endi bugundan oddiy yemga o'tamiz. Endi bizada endi yangi boqayotganlar bor, endi boshlaganlar bor. O'shalarga qanaqa maslahat bera olasiz? Yaxshi. Boqsa bo'ladi. Boqsa bo'ladi, harakat qilsa bo'ladi. Qiyinchilik joyi yo'q, daromadi Yo'q. tez, to'g'rimi? Ha, o'sha zo'r. O'tgan boqdi, mana ikkinchi yil bu. Siz ham o'zi yangisiz, to'g'rimi? Ha, yangi. O'tgan yildan Hali boshlagan. usta o'rgatganlar. Ha. O'tgan yildagi amaki o'rgatganlar. Ha, o'rgatganlar. Bu akamiz ham, Baxtiyor akamiz ham o'zi yangi. Ikkinchi yil. Bu yil ikkinchi yil boqishlari. Mana o'tgan yili 14 ming, bu yilga 21 mingta. Bu katta natijada. Yildan yilga. Ha, yildan yilga katta natija. Xudo xohlasa, bundan oshiqlariga ham yutuqlarga erishing, aka. Amin. Xudo xohlasa, agar yana bir qaytaramiz, kimga kerak bo'lsa, bemalol mana shu Baxtiyor akam nomerlari bo'ladi. Men o'zim nomerimni qo'ymadim. Baxtiyor akam o'zlarining nomerlari. Ikkita nomeringiz bor? Ha, ikkita. Mana shu ikkita nomer ham o'zlariniki. Telefon qilishaveradi. Telefon qilaverasizlar, mana Namanganda kelib olib ketaverasizlar. Mani nomimdan kelsanglar, объем ga 13 ming so'm baraka qilib yubordik, onasini ham. Ketaveradi. Majbur турецкий. Mana operatorimiz endi bitta chiroyli qilib katta объем bilan naryoqlar bilan ayollarni ham olib xo'roz makon ajratgan ko'rsatib chiqadi. Qani, bolajonlar, sizlar nariroq o'tib turinglar, bular o'tib olishadi nariyoqqa. Mana bu yoqda hozir yashik bilan bo'lib qo'yishgan xo'roz makiyonni ajratishayotgan pallasi. Xo'p. Ha, etap etap qilib qo'yishgan, bir chekkadan bo'lib kelishib, xo'rozini olib chiqib tashlashadi, makyoni qoladi. Shunda toza makyonli boqiladi. Kimga заказ kerak bo'lsa, mana shunaqa qilib makyonlarni qilib berishadi. Endi ichida bitta ikkita xo'roz adashib qolgan bo'lishi mumkin, lekin 100% makyon desa ham bo'ladi. Mana yashiklarga xo'rozlarni solib ajratib olib ketishayotgan paytida mana o'tirib olib ajratishadi. Lekin haqiqatdan bedanalar yaxshi bo'lgan. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 30 kunlik qilib bedanalarni tayyorlab berishadi. Mingtami, 2000 tami, 500 tami, farqi yo'q. 12 mingtagacha qilib berishadi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar bilan Ro'ziyev Azimjon bo'ldi.